surxondaryoda motokross bo'yicha o'zbekiston chempionati va birinchiligi musobaqasining birinchi bosqichi bo'lib o'tdi bellashuv jarqo'rg'on tumanining qizilmozor so'qmoqlari trassasida o'tkazildi musobaqa tafsilotlari hozirgi lavhamizdan o'rin olgan jarqo'rg'on tumanida mehnat qahramoni norali boymurodov xotirasiga bag'ishlanib har yili motopoyga sport musobaqasi o'tkaziladi bu yalgi motopoyganing ochilish marosimida viloyat hokimligi vakillari o'zbekiston respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotining viloyat va tuman bo'limlari hamda tegishli mutasaddi tashkilot rahbarlari sportchilar ishtirok etib ushbu musobaqaning ahamiyati haqida so'z yuritdi va sportchilarga samimiy tilaklar bildirishdi musobaqada janubiy g'arbiy maxsus harbiy okrug tasarrufidagi harbiy qismlarning zamonaviy texnikalar qurol yaroq'lar ko'rgazmasi hamda faxriy qarol qo'l jangi shaxsiy tarkibi o'zlarining jangovar sahna chiqishlarini ko'rsatishdi shuningdek motokross musobaqasi tomoshabinlari aholi va yoshlar ishtirokida sportning stol tennisi arqon tortish hamda arm arimresling turlari bo'yicha bellashuvlar ham tashkil etildi aytish kerakki o'n ming nafarga yaqin tomoshabinlar sportchilarning marra sari intilishlarini olqishlar ostida kuzatib turdilar bellashuvda ishtirokchilar o'zlarining mahoratlarini ishga solishdi ikki kun mobaynida tashkil etilgan motopoyganing birinchi kunida yetti yoshdan yuqori bo'lgan sportchilar oltmish besh sakson besh bir yuz yigirma besh santimetr kub hajmdagi mototsi sikllarda g'oliblik sari intildilar mazkur musoqada mamlakatimizning qoraqalpog'iston respublikasi toshkent shahri hamda viloyatlardan tashrif buyurgan yuz nafardan ortiq sportchilar ishtirok etishdi o'zbekiston chempionati bellashuvida esa bir yuz yigirma besh santimetr kub hajmdagi mototsikllar bahsida g'olib kelgan toshkent viloyati vakili andrey sazonov besh yuz santimetr kub hajmdagi bellashuvda buxoro viloyati sportchisi bekzod hakimboyevga imkoniyatni boy berdi va marra chizig'iga ikkinchi bo'lib yetib keldi navoiy viloyati sportchisi marsel galiyev chizi uch yuz ellik santimetr kub hajmdagi bellashuvda yaxshi natija ko'rsatib g'alaba qozondi o'zbekiston respublikasi chempionati va birinchiligi motokross sport turining birinchi bosqichi muvaffaqiyatli o'tmoqda meni xursand etgan natija esa ushbu musobaqaga o'smirlarning ko'paygani mazkur qizilmozor motosog'i eng qiyin eng murakkab va eng yaxshi trassa hisoblanadi birinchi bosqich musobaqasidan yaxshi natijani ko'rsatgan kishi keyingi bosqich bellashuvlari sportchiga oson kechadi ikki yo'nalishda sovrindor bo'lganimdan xursandman musobaqa natijalari ko'ra birinchilik bellashuvida umumjamoa hisobida birinchi o'rinni buxoro viloyati jamoasi qo'lga kiritgan bo'lsa ikkinchi o'rin andijon viloyati vakillariga nasib etdi 3 o'ringa surxondaryo viloyati moto sporthilari loyiq deb topildi chempionat musobaqalarida esa toshkent viloyati birinchi o'rin buxoro viloyati ikkinchi o'rin toshkent shahri sportchilari esa 3 o'rinni qo'lga kiritishdi yakunda g'oliblar tadbir tashkilotchilarining faxriy yorliq diplom hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi eslatib o'tamiz musobaqaning navbatdagi bosqichi navoiy viloyatida bo'lib o'tadi